Qulingdan kelsa prezidentga borgin, xalqqa bersin. Ichki ishlar, prokuratura nima kerak bu? Prezidentimizga millionlab shikoyat emas, minnatdorchilik xatlari borsa, Qur'on kitobi ushlab qasam ichish kerakmi yoki yapon samuraylariga o'xshab barmog'ini kesib berish kerakmi? Menga farqi yo'q, qanday shart bo'lishidan qat'iy nazar. Nohaq bo'lsam, to'g'ri o'sishga tayyorman. Shunchalik nohaqlikdan azob chekyapman. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Men Namangan viloyati Chust shahridan Sobitov Muhiddinxon Arifovichman. Ushbu video orqali O'zbekiston Respublikasi Bosh prokurori hamda Ichki ishlar vaziriga murojaat yo'llamoqchiman. Assalomu alaykum, hurmatli Bosh prokuror va Ichki ishlar vaziri. Sizlarga murojaatlarim yetib bormayotganlari, qabullaringa kiritishmayotganlari shu tarzda murojaat qilishimga majbur qildi. Bu uchun albatta sizlardan oldindan uzr so'rayman. Boshqa ilojim qolmagandan majbur bo'lyapman. Bir necha yildan beri prokuratura va ichki ishlar tizimidagi bir qator xodim va mansabdorlar tomonidan murojaatlarim to'liq tekshirilmay, noto'g'ri asossiz javob berilib kelinmoqda. Ular davlat yerlarini talon-taroj qilish, jinoyatni yashirish, jinoyatni soddalashtirish, jinoyatchilarni himoya qilish kabi korrupsiya holatlariga ko'z yumib kelishmoqda. Bundan tashqari bergan arizalarni qonuniy vaqtda ko'rib chiqmaslik, yo'qotib yuborish, ariza berganlik uchun haqorat qilish, tahdid qilish kabi qonun buzilishlari ham bo'lyapti. Birinchi murojaatim hurmatli bosh prokurorimiz Nig'matilla To'lqinovichga. Assalomu alaykum, hurmatli bosh prokuror. Esingizda bo'lsa, 2019-yil 5-iyul kuni bir necha yil deganda sizga video aloqa orqali bo'lsa ham murojaat qilishga muyassar bo'ldim. O'shanda sizdan iltimos qilgandim. Berilgan javoblardan, o'tkazilgan tekshiruvlardan mutlaqo noroziligimni, haqligimni isbotlab berishimni, javob xatlarini noto'g'riligini qonuniy asoslab isbotlab berishimni so'rab, shaxsan nazoratingizga olib, meni ishtirokimda tekshiruv o'tkazilishini iltimos qilgandim. Siz topshiriq berdingiz, ammo topshirig'ingiz bajarilgani yo'q. Bunday deyishimga sabab boshqarma boshlig'i Berdialiyev tomonidan 5-avgust sanasi bilan imzosi bilan yana o'sha men sizga murojaat qilgandek noto'g'ri asossiz javob yana imzo qo'yilib yuborildi. 6-sentyabr kuni bosh prokuraturaga bordim. O'sha boshqarma xodimlari bilan gaplashdim. Ularga tushuntirdim e'tirozlarimni, asoslarimni. Ular viloyat prokuraturasi bergan ma'lumotga biz imzo qo'yib javob beramiz deydi. Axir men viloyat prokurordan bir necha marta, boshqarma boshliqlaridan o'nlab marta javob xatini olganman. Bu javob xatini noto'g'ri asossizligini 2017-yilda shaxsan Rashid Rahmatov degan boshqarma boshlig'iga asoslab isbotlab berib kelganman. Shundan so'ng boshqarma boshlig'i javob bergan boshqarma boshlig'i qolib, o'rinbosarlari Babajanov Namangan viloyati prokurori qolib o'rinbosarlariga arizamni yuborishdi. Namangan viloyat prokurorining o'rinbosari Azimov Chust tuman prokurori nomiga arizamni yuborishdi. Chust tuman prokurori menga javob yo'llayapti. Murojaatlaringiz ko'rib chiqildi. Jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari to'g'risidagi qonunning 30-moddasiga asosan murojaatlaringiz ko'rib chiqish tugatildi deb. Buni qanday izohlash mumkin? Bu prokurorlar, ichki ishlar, murojaatlar to'g'risidagi qonunni faqat 30-moddasini yoddan bilishadi. Baholanishi bu qonunda boshqa moddalar ham bor. Arizaga vaqtida javob berish, taalluqli bo'lmagan arizani 5 kun muddat ichida taalluqli joyga yuborish, nimaga qolgan moddalarga amal qilishmaydi, faqat 30-moddasi bilan muammoni o'rganishdan ko'ra tugatib qo'yaverishadi. Yana javob xatining oxirida javob xatidan norozi bo'lsangiz, yuqori turuvchi prokurorga murojaat qilishingiz mumkin deb yozib o'tishadi. Ularning fikricha men nima qilyapman? Meni bilishimcha prokuraturaning eng tepasida siz turasiz, bosh prokuror. Sizdan yuqorida prokuror yo'q, meni bilishimcha. Meni bilishimcha faqat prezident bor. Xo'sh, ba'zi bir xodimlar muammoni hal qilish o'rniga qo'lingdan kelsa prezidentga borgin, xalqqa bersin. Deyishdan ham tortinishmayapti. Endi har bitta fuqaro o'zining muammosi bilan prezidentimizga shikoyat qilaversa, ichki ishlari, prokuratura nima kerak bu? Muhtaram prezidentimiz shundoq ham fuqarolari yaxshi yashashi uchun, davlatimizni ravnaq topishi uchun tinim bilmay mehnat qilyaptilar. Endi shuncha mehnatlariga shikoyat bilan murojaat qilsak, bu noshukurlik bo'lmaydimi? Mana prezidentimiz ham aytayaptilar, hamma sohani vakillari o'ziga tegishli muammoni hal qilsin, xalqimiz rozi bo'lsin deyaptilar. Hamma o'zining o'ziga taalluqli muammoni hal qilsa, prezidentimizga millionlab shikoyat emas, minnatdorchilik xatlari borsa,
o'sha halol ishlayotgan mansabdorlari, xodimlari rag'batlantirishlarini so'rasak, yarashmaydi bizni xalqimizga. Ikkinchi murojaatim Ichki ishlar vaziri hurmatli Bolat Razzoqovich. Ichki ishlar bilan bir nechta noqonuniy holatlar bo'yicha muqaddam ikkita o'rinbosaringizga uchraganman. Davron Obidovich Nazar Muhammedovga 2018-yil, 2019-yil ismi shariflarini to'liq bilmayman, Xotanov degan o'rinbosaringizga uchrashganman. Ikkalari ham topshiriq berishgan, ammo topshiriqlari bajarilgani yo'q. Men ular bilan suhbatlashganda, o'sha viloyat boshlig'i xodimlarini oldida, viloyat tomonidan berilgan javob xatlarining noto'g'riligini, asossizligini oldilarida isbotlab berganman. U kishi topshiriq berganlar, ishtirokida to'liq tekshiruv o'tkazib, asoslantirilgan javob beringlar, sarson qilmanglar deb. Lekin ular murojaatni o'rganish u yoqda tursin, o'zlari yozdirib olgan, sizning nomingizga yozdirib olgan arizani yo'q qilib yuborishdi. Endi bularning harakatini qanday izohlash mumkin? Bu menga nisbatan bo'layotgan holat e'tiborsizlikmi, savodsizlikmi yoki arizaga ko'r-ko'rona javob berib qutulishmi? Men nima deyishga ham fikrim ojizlik qilib qoldi. Oddiy fuqaroni aqli yetgan narsaga nimaga oliy ma'lumotli organ xodimlarini aqli yetmaydi? Qachongacha sarson bo'lish mumkin? Haqiqatni yana necha yil qidirish mumkin? Hurmatli bosh prokuror hamda hurmatli ichki ishlar vaziri, sizlardan iltimos qilib so'rayman. Agar nohaq bo'lsam, bu tarzda chiqib sizlarga murojaat qilmasdim. Sizlardan iltimosim, birinchi shu paytgacha o'tkazilgan tekshiruvlar, berilgan javob xatlarini noto'g'ri deb hisoblashlaringizni so'rayman. Ikkinchi, barcha murojaatlarim meni ishtirokimda to'liq tekshirilishini, asoslantirilgan javob berilishini so'rayman. Bunday deyishimga sabab barcha holatlarni o'z kuchim bilan advokat yordamida aniqlab qo'yganman, deyarli 100%. Faqat xalqigani vakolatim yo'q. Vakolatli xodim yonimda tursa, hammasini isbotlab beraman. Mana bir noma'lum jinoyatchini top beringlar yoki qidiruvga beringlar degan murojaatni qilmayapman. Faqat vakolatim yo'qligi uchun xalqi berishlarini so'rayapman. Agar vakolatim bo'lganida murojaatni o'zim hal qilib olardim. Ikkinchi, shu tekshiruvlarni nazorat qilish uchun Ichki ishlar vazirligidan hamda bosh prokuraturadan tanish bilishchilikka yo'l qo'ymaydigan, poraxo'rlik qilmaydigan eng ishonchli xodimlaringni yuborishlaringni iltimos qilaman. Chunki viloyatdan o'zlari qilgan xatoni sizlarga ma'lumot tarzida taqdim etishmaydi. Bu mantiqan to'g'ri narsa. Chunki o'sha noto'g'ri ish qilgan ba'zi bir xodimlar hozir yuqoriroq lavozimda ishlayapti. Uchinchisi, shu tekshiruv jarayonlarini shaffof to'liq o'tkazilganini bilish uchun video zaps qilinishini so'rayman. Agar xodimlari yuborishga, zaps qilinishga moddiy tarafdan muammo bo'ladigan bo'lsa, men o'z zimmamga olaman. O'sha xodimlari kelib ketishi, yeb ichishi, barcha xarajatlarini o'z zimmamga olaman. Keyingisi, arizalarimga asoslantirilgan holda shaxsan imzolaring bilan javob berishlaringni so'rayman. Agar murojaatlaringizni shaxsan o'zlaringda to'liq bayon qilishimni istasalaring, xohlagan vaqtda chaqirsalaring, men yetib boraman. Asoslab, qonuniy isbotlab beraman. Men o'ylayman, murojaatlarim sizlarga yetib bormagan uchun shu yildan buni sarson bo'lyapman. Agar yetib borganda allaqachon hal bo'lgan bo'lardi. Shu sababdan sizlarga ishonchim yuksak. Bir necha yildan buni xalqimiz uchun, davlatimiz uchun ko'pgina lavozimlarda, ishlarda ishlab, obro' qozongan rahbarsizlar. Sizlari amri vojib rahbarsizlar. Shu sababdan bir alohida murojaatimni nazoratga olsalaring, o'sha kerakli xodimlarni yuborsalaring, men isbotlab, asoslab beraman. Hech qanaqa qiyinchilik tug'dirilmaydi muammoni hal qilish uchun. Sizlarga yuksak ishonch bilan, hurmat bilan shu shahridan Sobitov Muhiddin Arifovich bo'ldi. Murojaatimiz so'ngida televizion xodimlari, jurnalistlar, blogerlarga murojaat chiqyapgan ko'pgina videoroliklari tanqid qilishadi, tahlil qilishadi. Agar shu maqsadda bo'lsa, meni murojaatimni ko'rib, men tayyorman. Haqligimni, gaplarimga ishonishlari uchun har qanday shartni bajarishga tayyorman. Endi bizda musulmonchilikda Qur'on kitobni ushlab qasam ichish kerakmi yoki Yapon samuraylariga o'xshab barmog'ini kesib berish kerakmi? Menga farqi yo'q, qanday shart bo'lishidan qat'iy nazar. Nohaq bo'lsam, dorga osilishga tayyorman. Shunchalik nohaqlikdan azob chekyapman. Prezidentimiz aytganlaridek,
inson hamma narsaga chidashi mumkin, ammo nohaqlikka chidolmaydi. Ayniqsa hamma narsani haqligini isbotlab qo'yib, bir necha yildan burun sarson bo'layotganim uchun bu narsani sig'dirolmayapman o'zimga. Agar shu mana televiziya xodimlari, mana ko'rsatuvlar bor bir qancha, oldindan murojaat qilganman. Prokuratura ichki ishlarga bog'liq masalani ko'rib chiqmaymiz deb hatto murojaatimga javob ham yozishmagan. Mayli agar hal qila olmasang, hech bo'lmasa murojaatimga bir oydinlik kiritish, taalluqli rahbarlarga yetib borishiga yordam bersang ham xursand bo'lardim.